Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shu kundan boshlab Abdulla akam qandaydir tortinchoq bo'lib qoldi. U haqida oilamga aytishimga ruxsat bermadi. Ularni uchrashuvdan qaytgach Malohatga telefon qilib aytib berdim. Odatda kulib meni eshitardi. Bu gal esa jim eshitdi. Bir kun shunday savol berdi Abdulla akam. Agar men yo'q, biz birga bo'la olmasak mendan xafa bo'lmaysanmi? Nega endi? Birga bo'lamiz. Mabodo deyman-da. Men ahmoq shunday javob beribman. Men sizsiz yasha olmayman. Meni bunaqa qo'rqitmang. Biror gap bo'ldimi? Yo'q. Shunchaki to'g'ri aytasan. Men ham sensiz yashay olmayman. Albatta biz ajralmaymiz. Nima bo'lgan taqdirda ham ajralmaymiz. Meni doimo sevishda davom etasanmi? Nima bo'lgan taqdirda ham men sizni sevishda davom etaman. Shu bilan 15 kun oldin Abdulla akam bilan oxirgi uchrashuvimizda u menga shunday gaplarni aytdiki, aqlim yotmasdi. Bir kino ko'rgandim. O'sha kinoni ko'rar ekanman, bo'lmagan gap deb ko'rgan edim. O'zbekiston kanalida dengizdan tomchi ko'rsatuvmidi, aniq eslay olmayman. Otalar so'zi ko'rsatuvmidi, nimadir ko'rgandim. Yoshlar kanalida ko'rganmidim, uni ham esla olmayman. Bilasanmi Gulnora, men senga yolg'on gapirgandim. Men voy yolg'onchi, qanaqa yolg'on? Mening ismim Abdulla emas. Mening hayotdagi ismim Sohibjon. Shu yolg'onim yaramas. Nega aldagansiz Abdullaman deb gaplashganimizda? Gaplashgan odamingni ismi Abdulla. U meni kursdoshim. Qo'shni safxozdan yaxshi kelishamiz. Ikkimiz bitta ishxonada ishlaymiz. Ertalabdan kechgacha birgamiz. Hali siz birovni nomidan chiqqanmidingiz? Qandaydir shu onda yuragim shu etib ketdi. Ha, o'rtog'im iltimos qilgandi. U biroz oddiyroq, jon xunuk emas u, o'zini xunukman deya beradi. Iltimos, shu qizni men bilan gaplashishga ko'ndirib berasan deb chiq degandi. O'shanda sen bilan ilk uchrashgan kunimizda men shunchaki sizlarni bir-biringizni sevishingizga maslahat berishim kerak edi. O'zim esa sevgi yo'q narsa, shunchaki birga yashayverasan, bolali bo'lgach boqasan, shu sevgi deb o'ylabman. Yakshanbada o'rdada ko'rishamiz deb kelishib chiqqandik o'rtog'im bilan. Lekin u kelmay, menga telefon qilib ish chiqib qolganini aytib qoldi. Bilsang, o'shanda men telefonda gaplashayotgandim. Ha, Abdulla sizmi deb kelganingizni ko'rib, beixtiyor ha men deb yubordim. Telefon ham qulog'imda edi. O'rtog'im menga telefon qilib, senga ham kela olmasligimni aytish uchun telefon qilishini aytib turgandi. Men Abdulla degach, jinnimisan deb qoldi. Shu bilan senga telefon qilmadi. Biz esa ja tanishib qoldik. Seni birinchi ko'rganimda yo'q, qandaydir bog'lanib qoldim. Keyin Abdulla ekanimga o'zimni ishontirdim. Va hokazo va hokazolar bo'lib, oxiri seni jinni bo'lib sevib qoldim. Yaxshiyam o'rtog'ingiz sizni chaqiribdi. Aks holda men sizdan keyin qaydan topardim-a? Xafa emasman. Eng katta yolg'onim hali oldinda. Nima? Qanaqa yolg'on? Men oilaliman. Aha, men karaxt bo'lib qoldim. Nima deyishni, nima qilishni bilmasdim. Ko'zlarimdan otilib chiqqan yoshni to'xtata olmasdim. Og'zimga kelgan gap bilan uni haqoratladim. U meni tinchlantirishga urindi, lekin men o'zimni tinchlantira olmasdim. Bas, ko'zimga ko'rinma. Seni tanimayman. Ming la'nat. Aytmagan gapim qolmadi. Joyimdan turib ketib yubordim. Ichimda faqat endi qanday yashayman? Usiz men o'lib qolaman deb o'ylardim. Nega men chetlashim kerak? U chetlasin. Ayoli bilan ajrashib menga uylanish shart. Bekorga berib qo'yadigan ahmoq yo'q deb xato qaror qabul qilib, izimga qaytib borib, unga meni sevasizmi? Eh, jinnivoy, jonimdan ortiq. Unda xotiningiz bilan rasman ajrashasiz. Men sizga tegaman. Xo'p, jonim bilan, sen nima desang-chi? Faqat yana bitta gap. Ey xudo, yana qanaqa yolg'on bor? Ayting, o'rganib ham qoldim. Ayting, baqirdim. Meni xotinim, seni o'sha yaqin dugonang Malohat bo'ladi.
Endi bu gapni hazm qilishim yanada qiyin bo'ldi. Uni urib-surib, yig'lab ketib qoldim. Uyga borib tinchlanib olib o'ylay boshladim. Hali Malohat men eri bilan gaplashishimni bila turib ogohlantirmaganmidi? Aytdim, nega bular uchrashganda bir-biri bilan urushmadi deb. Aslida reja tuzib olib, meni tunamoqchi bo'ldimikan? Ko'rsatib qo'yaman senga. Hali dugonalikdan foydalanish qanaqa bo'lishini. Do'stingga xiyonatni ko'rsataman senga, it deb Malohatga telefon qildim. Alo Gulnora, sen hali shunchalikka bordingmi? Do'stligimizdan foydalanib qolishni ko'zladingmi? Sen ham odammisan o'zi? Ering ekanini bilib turib meni ogohlantirmadingmi? Sen ham meni tadbirkor ekanimdan foydalanib qolmoqchi bo'ldingmi? Hammadan kutsam ham sendan kutmagan edim. Mana endi ko'rasan haqiqiy xiyonat qanaqa bo'lishini. Eringni tortib olib, oilangni buzib tashlamasam odam emassan. Seni ko'chada qoldiraman. Tushundingmi? U tarafdan faqat yig'i ovozi kelardi xolos. Boshqa gap gapirmadi. Oxirida bir og'iz kechir dedi. Bo'ldi. Yomon jahlim chiqdi. Olov bo'lib tutadim. Abdulla, yo'q sohib aka, nima deyishni ham bilmayman. Qisqasi u kishiga telefon qilib, xotini bilan ajrashishini, usiz yashay olmasligimni aytdim. U ham mensiz yashay olmasligini aytdi. Shu bilan yana qayta topishdik va u ajrimga ariza tashladi. Xotini arizaga qo'l qo'yaman, keyin bu uydan ketaman deb rozilik beribdi. Keyin men o'yladim. Ha, ikkisi ham bir-birlarini sevmas ekanda, oson ajralishyapti deb. Ariza topshirib, birga Jizzaxda kvartirada qoldik. Malohat menga SMS yozardi, kechirim so'rardi. Lekin men uni o'qirdim va o'chirib tashlardim. Senlar haqingda uchrashtirgan kuning bildim deb SMS keldi. Ishonmadim ham, e'tibor ham bermadim. Ertasi kuni qo'liga ajrim qog'ozi yetib borganini aytib SMS yozdi. Yana indamadim. Shu kun abetda yana SMS'lar kela boshladi. Kelinglar, sizlarga telefonimdan o'qib beray. Meni kechir. Bilaman, men aybdorman. Men senlarning orangdagi chaqir tikanak bo'lib qoldim. Bir haftadan keyin sudga chaqiribdi. Borib ajrashamiz. Bilasanmi, sohib akam seni juda qattiq sevadi. Seni yer ko'kka ishonmaydi. U umrida birinchi marta chin dildan seni sevib qolgan. U juda yaxshi odam. Oilasini qadrlaydi. Ota-onasini yer ko'kka ishonmaydi. Ular baxti uchun o'z umrini xazon qilsa-da, aytganlarini qiladi. Menga ham shu ota-onasining rayini qaytara olmagani uchun uylangandi. Nachora, taqdir emas ekan. Haqiqiy baxtini biroz kech topdi. Lekin hechdan ko'ra kech yaxshi. Ishonaman, sen sohib akamni albatta baxtli qilasan. Keyin senga u kishini yaxshi ko'radigan hamma narsasini yozib yuboraman. Birinchi SMS'da mana shu keldi. Ikkinchi SMS. Sohib akam chuchvarani juda yaxshi ko'radi. Uni haftada 3 kun qilib beraman. Sen ham qilib tur. Sohib akadan eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz nima deb so'radim. Chuchvara, har kuni qilsalaring ham yeyaveraman deb kuldi. Biz bog'da aylanib yurgandik. Yana SMS keldi. Yaxshi ko'rgan rangi zangori, yashil va qora. Deyarli shunaqa aralash kiyimlari ko'p. Men ham doim shunaqa rangli kiyim olib kelsam, bir og'izdan yoqdi deydi. Sohib aka, yaxshi ko'rgan rangingiz qanaqa? A, rangmi? Aniq bilmayman u. Menimcha, mana bunaqa rang aralashgan bo'lsa qora rang, ikkinchisidan tayyorlangan rang menimcha. Ha, qoyili. Kiyimingiz zangori bezakli qora futbolka. Sizga yarasharkan. Rahmat. Qisqasi shunaqa SMS kelaverdi. Rang, tuz, fasl, qanaqa kiyinishni yaxshi ko'radi, qanaqa narsalar yoqadi. Umuman erini bilganicha menga yozib yubordi. Buni barisini o'qishga vaqt kam. Shu SMS'lardan keyin men o'ylanib qoldim. Nahotki shu qiz erini sevmasa? Sevadi. Lekin erkak deb yuzidan o'tolmayotgandirdi. Uning oilasi haqida kecha botinib so'radim. Qanday topishgansizlar o'zi? Uni sevmay olmagandirsiz. Keyin u boshladi. Bir kuni oilamdagilar meni uylamoqchi bo'lishdi. Boshida qarshilik qildim. Lekin ishim aniq,
uy-joy qilish meni vazifam ekanini qayta-qayta aytib, boshimni qotiravergach, "Ay qiz, toping, uchrashib ko'ray" dedim. Uchrashdik. Qarasam, yaxshi qizga o'xshadi. Faqat senday chiroyli emasdi. "Ha, o'lsin. Men chiroyliman-ku" deb uylanaverdim. Onam "Yoqdi shu qiz" dedi. Men ham "Mayli" dedim. Shu bilan to'y bo'ldi. Lekin bilmadim, unga baribir qandaydir ko'nglim ilmadi.